suv bu hayot demakdir. Qadim zamonlardan chuchuk suv mavjud bo'lgan joylarda hayot rivojlanib, bashariyat vujudga kelgan. Ajdodlarimiz suv resurslariga ehtiyotkorona munosabatda bo'lib, uni e'zozlaganlar. Bugun biz suvning qadriga yetmay qo'ydik. Chunki shundoq jo'mrakni burab, keragicha suv olishimiz mumkin. Bepsandlik bilan hech qanday qiyinchiliklarsiz ichimlik suvidan tomorqani sug'orishda, avtomobilni yuvishda foydalanamiz. Vaziyat shu darajaga yetdiki, chuchuk suv manbalari odamlar ehtiyojini qondira olmay qoldi. Siz vaziyatni o'zgartira olasiz. O'zingizdan boshlang. Tongda tish yuvishda jo'mrakni yopish orqali 10 litrdan ortiq suvni tejash mumkin. Vanna o'rniga dush qabul qilish orqali 1 yilda 4,5 ming litr suv tejash mumkin. Santexnikani soz holga keltirish, idish-tovoq yuvish va boshqa maishiy ehtiyojlarda suvdan oqlona foydalanish orqali 1 yilda 100 ming litrgacha suvni iqtisod qilish mumkin. Ajdodlarimizdan bizga tinch va osuda hayot meros qoldi. Bizchi kelgusi avlodlarga nima qoldiramiz? Suvni asrash, borliqni, hayotni asrash demakdir.